Salam, Londondan televizyon ve radyoda BBC Özbek dasturunu başlayımız. BBC Angliklar bilan men Feroz Rahimi. Helmanda qaqshatqich urushlar. Amerikaliklar toliblarning mavzularini havodan hujumga olgan. 4500 kishi uylaridan ovora bo'lgan. Ozarbayjon va Armaniston o'rtasidagi otashkesinga rioya qilishga da'vatlar yangrar ekan, janglar davom etmoqda. Afg'onistonda Gilam bozorining kassotga uchrashi minglab aholining hayotiga salbiy ta'sir qoldirgan. Tijorlar vaziyatdan norozi. Shuning uchun biz zaif aslan shuningda bizda 1 metr ne olamiz deb sotib shu holatga to'xtalgan. Gilam bozorini qayta tiklash uchun nima qilinishi kerak? Davlat orqali biroz ko'mak kerak, ya'ni qarzoy mutavassit ko'chak tijorat masalan bar shikast bo'lgan yo masalan nuqs qilgan, ularni pastga bizdan qo'llashimiz kerak inshaalloh. Afg'on rasmiylari toliblarning Helmand shahar markaziga qarshi qilgan keng ko'lamli hujumini ortga qaytarganlarini aytib, bu amaliyotda toliblardan 170 kishi o'ldirilganini aytgan. Toliblar hozirgacha bu haqda hech narsa aytmagan. Ayni damda Afg'onistondagi amerikalik kuchlar afg'on kuchlarini himoya qilish uchun Taliban mavzulariga hujum qilganlarini aytgan. Fazl Ahmad yolg'iz Kobuldan xabar qildi. Helmand viloyatining markaziy lashkargoh shahrining ayrim hududlari va Nova tumanida to'qnashuvlar yakshanba kuni boshlanib ketgan va hozir ham davom etib kelayotgani aytilmoqda. Taliban lashkargoh shahrining 4-chi havzasini tasarruf etgani xabar qilindi. BBCning Afg'oniston janubidagi xabarnigorining aytishicha, shahrning 4-chi havzasi hozirda ham Taliban nazoratida va shahrning 3-chi havzasida janglar davom etmoqda. Ayni holda Helmand viloyat markazi yaqinida joylashgan boshqa 3 tumanda ham to'qnashuvlar davom etib kelayotgani aytilmoqda. Mahalliy muqomlar toliblar hujumlarini oldini olish uchun qo'shimcha kuchlar jo'natilganini urg'ilagan. Shuningdek, amniyatiy muqomlar havodan uyushtirilgan hujumda Taliban og'ir talafot ko'rganini aytib, ularning bir qancha harbiy naqliya vositalari ham o'rtadan ketganini da'vo qilganlar. Janglar davom etar ekan, Afg'onistondagi xorijiy kuchlar ham bunga befarq qolmagan. Amerika kuchlarining Afg'onistondagi umumiy qo'mondoni Helmand viloyatida 2 kun jarayonida Talibonga qarshi havoyi hujumlar amalga oshirilganidan xabar bergan. Hamda xorijiy kuchlarning Afg'onistondagi umumiy qo'mondoni Twitter sahifasida bu hujumlar Taliban va Amerika o'rtasida imzolangan kelishuvga muvofiq afg'on amniyati kuchlarini himoya qilish uchun amalga oshirilganini ta'kidlagan. Mahalliy rasmiylarga ko'ra, janglarda kamida 4500 oila ham asli mintaqalarini tark etishga majbur bo'lganlar. Fazl Ahmad yolg'iz xabari edi. Siz BBC O'zbek televizion barnomasini to'g'ridan-to'g'ri jonli ravishda YouTube va Facebookda ham tomosha qila olasiz. Bizni BBC O'zbek Afg'oniston deb qidiring va biz bilan to'g'ridan-to'g'ri aloqa qiling. Armaniston tashqi ishlar vaziri Rusiya tashqi ishlar vaziri bilan yana muzokaralar o'tkazgani xabar qilingan. Moskva vositachiligida Ozarbayjon va Armanistonning Tog'li Qarabog'dagi urushi bo'yicha erishilgan otashkesinga rioya qilinmayapti va oxirgi 2 kunda yana hujumlar ro'y bergan. Hozirda Tog'li Qarabog'da bo'lgan BBC jamoasiga ko'ra, jabhadan muttasil raket hujumlari seslari ham kelmoqda. Chehrasini oxirgi bor bir ko'ray deya yolboradi bu ayol. Bu kabi o'kinchda bo'lgan ayol bu yerda yagona emas. Yuzini ko'rsating. Mening yaqinim emasmikan deya iltijo qiladi bu onaxon. Alloh armanlarga o'lim bersin deya yig'laydi. Ularning Ganjadagi mahallalardan hozirda qolgani shu. Jabhadan uzoq bo'lsa ham, janglardan uzoqda qolmagan. Bu mahallaning asosiy ko'chasi. Hech qanday harbiy inshoot yo'q. Bizga Bakuning da'vo qilishicha uzoq masofaga uchuvchi raket qoldiqlarini ko'rsatishdi. Ular Armanistonni urush jinoyatlarida ayblamoqdalar. Bu aholiga tegishli joyning aniq nishonga olinishi. Odamlar yashab kelgan ko'p qavatli turar joy.
Hujum tunda soat 2-larda ro'y bergan. Bu yerda otash kesin bo'lishi kerak edi, lekin to'la qonli urush davom etayotgan ko'rinadi. Vaziyat yomonlashadimi? Otash kesin yo'q bo'ldi deb o'ylayapsizmi? Vaziyatni baholash qiyin. Hozirda biz joriy ahvolni o'rganib chiqmoqdamiz. Agarda Armaniston Ozarbayjon aholisini nishonga olishni davom ettirsa, biz ularning harbiy inshootlarga qarshi lozim javobi qonuniy choralarni ko'rishga majbur bo'lamiz. Demak, qay biri otashkesinga rioya qilyapsizmi yoki hujumga javob qaytarasizmi? Hozirgi bosqichda biz otashkesinga rioya qilishga harakat qilmoqdamiz. Lekin albatta, agar ular ozari aholisini hujumga tutishga davom etsa, har qanday millat kabi biz ham o'zimizni himoya qilishga haqlimiz. Ozarbayjon halok bo'lganlarni dafn qilar ekan, uni ham raqib tomondagi aholi maskanlarini hujumga tutishda ayblamoqdalar. Otashkesin buzilgan bo'lsa ham, mutlaqo yo'qolgan emasdek. Bizim ondan ishimiz yo'qdi. Biz yalnız Ammo Ganjaning yo'qotishlari katta. Hujum ro'y bergan vaqtda Nushobaning nabiralari uyquda edilar. Ne onlardan ölen olsun, ne bizden ölen olsun. Ular omon qolishdi. Lekin u Tog'li Qorabog' dardini tan oladi. Başa tushursiz, men istemem. Hammamiz ham onamiz deydi u. Ular ham, bizlar ham. Yuraklarimiz qon. Armaniston va Ozarbayjon bir-birlarini Basli Tog'li Qorabog' mintaqasida otash kesim bitimini buzishda ayblamoqda. Steve Rosenberg Armanistonning Goris shahridan xabar qiladi. In general today, Armenia has been painting a very different picture. Armaniston hodisalarning boshqa bir manzarasini taqdim etmoqda. Ya'ni, ko'ringlar, otash kesimni biz emas, Ozarbayjon buzayapti. Tinch aholini nishonga olyapti deydi. Hatto Turkiya uchog'i Qorabog' osmoniga kirdi. Dronlarga yo'l ko'rsatdi deydi armanilar. Buni tasdiqlatish imkonsiz. Armani rasmiylari biz Moskvada kelishilgan otash kesimga amal qilyapmiz deb ta'kidlaydilar. Steve Rosenberg xabari edi. Siz Londondan BBC ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. Kunning boshqa xabarlar. Bangladesh hukumati ayollarga va qizlarga nisbatan jinsiy zo'ravonliklarning yuqori darajada ro'y berishiga qarshi bir necha kun davom etgan ommaviy norozilik namoyishlaridan so'ng zo'rlash uchun o'lim jazosini joriy qilmoqda. Bu holat Bangladeshda yosh ayolga qilingan shafaqatsiz hujumdan so'ng ro'y bermoqda. Yuzlab namoyishchilar hapsga olingan kuni Belarusdagi ikki muxolifat faoli qamoqdan ozod qilindi. Ikki kishi hafta oxirida Jamhur rais Aleksandr Lukashenko bilan qamoqxonada muzokaralar olib borilayotgani tasvirga tushirilganlar orasida edi. Ular endi uy qamoqda. Lukashenkoga qarshi noroziliklar hafta oxirida ham bo'lib o'tdi. Yevropaning bir qator mamlakatlarida koronavirus cheklovlari yanada kuchaytirilmoqda. Chek hukumati ijtimoiy masofani saqlash uchun jiddiyroq qoidalarni e'lon qilishi kutilmoqda. Hozir bu kasallik eng tez tarqaladigan Yevropa mamlakati sifatida Ispaniyani ortda qoldirdi. Fransiya bosh vaziri qattiq karantin choralarini rioya qilishi mumkin deb aytgan. Afg'onistonda qo'l san'ati, jumladan gilam bozori har yilgidan ko'ra bu yil tobora kasotga uchragan. Bu holatga koronavirus tufayli gilamlarning xorijga sodir qilinmagani sabab bo'lgan. Afg'onistonda ishlab chiqariladigan qolin va gilamning katta qismi Pokiston orqali g'arbiy mamlakatlarga sodir etiladi. Shafebek o'g'li ko'p miqdorda gilam ishlab chiqariladigan Faryob viloyatidagi tijjorlar va to'quvchilar bilan qilingan suhbat asosida guzorish tayyorlagan. Peshona teri qalb quri bilan to'qilgan gilamlar, ularga solingan rang-orang gullar ko'zni quvontiradi. Ammo bugun ushbu qadimiy qo'l mehnati kasodga uchramoqda. Maymana markazidagi bozorda savdo bo'lgan. Bir paytlar erta tongdan kechgacha odam qaynagan bozor bu gullar nari-beri 2 soatda tugaydi. Gilamdo'zlar esa mushaqqatli mehnatlari foyda bermayotganidan noliydilar. Biz bozordan kelib biz ana shu gilamchani to'qiyapmiz, sotamiz, ana 5 pul qoladi deymiz, chabizga bir xarji bo'lsin deymiz, bir narsa olamiz deymiz. Buni ham ketiramiz, 700 tilaydi, 750 tilaydi. 8 tilaydan foydasi yo'q. Anamda o'g'li bana g'arib odam ana bir
نرسه بوسن دی بزده بزده وامیده بازار قزقه مستانه کتر برا غسنه بولاده برا مایده خرش بولاد مقصد پایده یت میشید پا قلامه اول میشید پا قلامه شروز لانه چونجا قلامه نیزه پا قومیده گلم آلم کلم من شرگه گلم در سودو یخته خرد فروش یخته ماشنا ولتر بسنم کتر آبود شرگه ولتر آبود ترو کتابت پس بوید بگم ماشنا بونم نسیه تلیده ده پولنه براده نده بیره بود میشده نده بیره بزده موجود وضعیت نه فقط گلم دوزلرنه تجارلرنه هم تنگ احوال گه قویگن گلم بازارشو بیشالتای دن بری کب زیب بولگن تجار کلمیده ناملیده شون دا سرمایه گزارله شوردن چکن آله شون بچون بازار خیلی زیب تیش که مالات کنه شون مردم دا قویلگه قویگن شروده مانا اکور از دیکالگه قویلگن آلدگه تاختبت و تجار هم کلمیده و خرده پوره شون بچون بیخیل زیب تا اصلا شروزده بزده بر متر نی آلاب نیست و تبشه آلاتی تاختل میان ushbu bozor so'nggi 10 yilda kun sayin pastga qarab ketmoqda. Bunga xorijga mol ko'p ketmayotgani, ichkarida avvalgidek qizil gilamga talab yo'qligi, tashqaridan katta hajmda arzon narxli mahsulotlar kirib kelayotgani va kambag'al mardum ularni afzal bilib sotib olishi sabab deyiladi. Gilam to'quvchilar va tujjonlar bozorini jonlantirishga davlat e'tibori ortishini istashadi. تجارت که او بر دولت بر فابریکه یا که بر نما تجارت کنه که مردم بارسه او ارگه و خدمه ایش لسه او اوندن سو استفاده بلگه مثل بگفت مای منه یه تجارت کنه دولت هم خاله بسه که امنیت رو تکیه تسر آراملی بسه مردم هر کم بسه شغلی ها پیش هستی ها بیدون ترس راست پیش یه لسه وزی پسه نه حاضر فاریابته اکی تور گلم توقلاده قزل و چوبرنگ سونگی بر نیچه ایلده ینگدن رواجلنگن چوبرنگ تور بازاره خارجده چکانیده اما بگونگی کنده بو گلمنه هم یخش آلمه اپده. حاضرده درامت کمیگانه سره اوش بو قدیمی قول سنعت یو قالب کتش احتماله هم یقیمه است. چونکه کوپلر ایش یروش مگانه بایست بو مهنتتن واز کچپ قویه قالشکن. دولت اینن شو بایست وزیعتن یخشلشکه امکان قدر ارنیاتکن نیتده. دولت آرخالی براز کمک کره یعنی قرضای متوسط کوچک شده تجارایی که مثلا ورشکست بگن یا مثلا نقص کن بلان پس این بزن خلاشمیز کرد انشالله بلان آیش آیش دولت مرکز تماندن پلانلارش را براید خدا خالصا یقین وقت که بگم نتیجه هست وزیر چکب کلاده فقط بزن مشکلاتمز شو که بازار یاغلقه صنعت کرد افغانستان گا صنعتلی گولایتلر کب بلد خصوصا فاریاب گم تقریبا 70% کشیلاره بخش زراعت منن صنعت که شغلنه شو چون بزن قول تتشو بز و مردم مزنه و سنعت بزن و تولیت مزنه استفاده کلشه همه سنعت سرم آرزوسه امید خلاهم از که انشالله بزنان همکار بسله هم دولت مرکزی هم مردم مز بزن قول لسله تا بزن کلاسه که و سرد مزن مردم گه استفاده کلسه همه مونه هم بلسله که بزنان برگیرم بز 50 کلیک عمرو با اما بلک بازدان که مکتلرنه بلیچه فکر کمازم عمرو بسه فاریابلیکلر اساساً یکینچلیک، چارواچلیک و قول مهنت آرتدن کن کچرده. گلم اشلب چکرش اله هم کنگ یلگه قویلگن. محصولات لرگه بازار تاپیش، سودانه قزدرش وچونه سه، حکومت یاردمگه احتیاج بگنده هر قچانگیدن کبراخ کرکتر. شفی بگاغله، بی بی سی، کابل. میمونه شهرده بگن المار تاریخ کزگس نام آسده چاپ اتلگن ینگی کتاب نین تقدیمات مراسم بوله بود کن. بو کتاب تا اساسا فاریاب ولایتی نین المار ولسوالگی تاریخی نظر تشلنگن. بو اثر برنچی بار المار نین تاریخ ده شونده بر اثر یرالیابد که وین تا شاعر نین شعره و قسقه اونه حیات ترجمه حاله و او جمله دن بر تاسی که من بر 5-6 پارچه شعرم بو کتاب که جای آلگن بو حرکت خدا خالصه باشقه تومنلر اوچونه هم ارنک بولشنه تلک داشمیز بی بی سی انگلیکلر بلن اجتماعی ترماخلرده هم تنشا آلستز فیسبوک ده بی بی سی اوزبیک افغانستان صحیفه سگه بارم اوزب بولین و توردن تور بز بلن علاقه قرشنگیز هم ممکن بی بی سی انگلیکلر بگون اناشلردن عبارت ده کلگوس برنامه مزگه قدر میسی بلن خیلی شما آمان خالی.